Assalomu alaykum azizlarim va yaqinlarim. Mana men hozir Seattle shahridaman va shu fursatdan foydalanib ba'zi bir do'konlarda mahsulotlarning qanchalik sifatli sifatsizligini haqida bir kichkina video qilib sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Hozir mana shu bugunda biz mana shu Trader Joe'dan bir video qilib sizlarga ko'rsatdim. Mana shu yerdan olgan mahsulotlarni qanchalik sifatli sifatsiz ekanligini birgalikda ko'ramiz. Buning uchun bizga mana shu yerda Yuka degan programma bor. Menimcha O'zbekistonda ham ishlashi kerak bu programma. Mana shu programmada hozir birma-bir mahsulotlarni tekshiramiz va ko'rasizlar. Mana men shu programmani bosdim. Mana hozir birinchi bu ko'radigan ishimiz keling mana shu olgan salatimizdan boshlaymiz. Mana men salatni shtrixi bor, tovar shtrixi bo'ladi o'zini. Mana shuni hozir qo'yamiz mana. Mana qarang, chiqdi mana 90%. Ya'ni foydaliligi 90% ekan. Mana ikkinchi salatimizni ham hozir qo'yamiz. Bu 100% ekan, ya'ni 100% tabiiy foydalanishimiz mumkin. Mana kelinglar unni ko'ramiz. Hozir mana shu yerda un bor. Hozir mana unni ham tovar mana ko'rsatdik. Bu 90% ekan foydaliligi. Mayli, zarari yo'q. Mana bu yerda kreker olganmiz. Krekerni ham bir ko'raylikchi qancha ekan. Qani shunday qilib ko'rsak chiqarmikan? Menimcha chiqsa kerak. Chiqdi mana. 72% ekan. Va mana bu yerda quritilgan mango. Qani quritilgan mangoni ham ko'ramiz. Mana shunday qilib, mana shu nimaning ichiga qo'ysak, mana. Mana foydaliligi qancha ekan? 69 menimcha. Ha, 69 ko'rsatdi. Mana 69 ekan. Mana makaron mahsulotimiz. Makaronni ham ko'ramiz. 90%. Va bu yerda mana shu televizorda bir ko'rsatgan edim sizlarga. Peanut butterli bolalar uchun yeyiladigan mana shunaqa mahsulot bor. Buni 57% ekan. Biz yaxlatilgan malinani ham olib ko'rdik. Mana shu yaxlatilgan malina. Buni ham hozir ko'ramiz. Tovarning shtrixini mana shu yerda. Bəli. Mana bu malina ekan. Qancha ekan malinamiz? 90 ekan. 90. Va kelinglar, ko'pincha mana chips bolalarimiz nima yaxshi ko'radi? Har xil chipslarni yaxshi ko'radi. Mana shu chipslar. Bir marta tekshirib ko'ramiz, qanaqa chiqarkan. 57% ekan foydaliligi. Kofe, mana shu Trader Joe'da men ko'rsatgan edim sizlarga kofeni. Bu yerda tekshira olmadim, lekin mana hozir shu yerda tekshiramiz ko'pini ham. 90%. Lekin bu degani hamma mahsulotlar shunaqa chiqadi deb ayta olmaymiz. Mana hozir mana shu sirni tekshirib ko'ramiz. Bu 33% ekan, mana qarang. Cheese, ya'ni sir qadoqlangan, lekin 33% qadoqligi nimasi foydaliligi. Mana shu Trader Joe'ning tuxumi bor. Kelinglar, tuxumi ham sifatlari har xil edi. Mana shu tuxumni ham hozir ko'ramiz shu yerda qanaqaligini. O, 90% chiqdi tuxumimiz. Endi men sizlarga aytsam, ko'pincha mana bolalarimiz mana shunaqa bog'li pechenyani juda yaxshi ko'rishadi. Bu Amerikada juda ham mashhur, menimcha O'zbekistonda ham bor. Mana shuni ham hozir bir ko'ramiz qanaqaligini. Mana hozir pechenyamizni ham qo'ydik. Shu program qarang. Bor yo'g'i qarang yana bir marta qilamiz. Mana bor yo'g'i 7% ekan foydaliligi. Ya'ni bu mahsulotning ichidagi ko'pgina narsalar tabiiy emas, kimikatlari ko'p ekan. Mana shu programmani albatta yozib oling. Men hozir bitta do'kondagini ko'rsatdim va mana menda hozir qiyma oldik. Mana shu qiymani ham hozir birgalikda ko'ramiz. Shunday qilib bu mana. Xo'sh, 90% ekan halol qiyma. Bu ham qiyma. Bu qiymamiz mana shu bolgarskiyga ishlatiladigan qiyma. Hozir buni ham qani bir ko'rlikchi qancha ekan? Bu 49% chiqdi. Bu degani qarang, ikkalasi ham qiyma, lekin ularning foydalilik darajasi har xil ekan. Bittasi 90, bittasi 48. Lekin bir narsani aytib o'tishim kerak. Albatta narsalar olayotganingizda e'tibor bering, o'qing. Ichida nima ingredientlar borligi yozilgan. Ayniqsa farzandlarimizga berayotganda
Çünkü hazırki mahsulotlarda cüdem kub kimikatlar işletiledi. Ve onlar kopunca yotel, ya ki başka bir keselliklerini, diğer keselliklerini alıp keşke sebep oledi. Ve şu kişkine video arkayı sizler gibi bir artıdan bir faydam teyhen bulsa, uzunlu cüdü baklık sorulun hemen. Koruşkunca hayır, selamat buluyorlar. Albatta nima qiziqtirsa yozinglar, ko'rsatishga harakat qilamiz. Xayr.